هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Ahzab tefsiri 55. ayetten başlayıp okuyayımız inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diktanlığa İbn Kesir Rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Ahzab suresi 55. ayetten başlayıp okuyayımız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ulağa, yani Peygamber aleyhisselamның ayallarga atılları bilen, oğulları bilen, qeyrindaşları bilen, qeyrindaşlarının oğulları bilen, hemşirelerinin oğulları bilen, mümin ayallar bilen, kul çöğürleri bilen körüşüş hiç günah emas. Ey peygamberlerinin ayalları, Allah'tan korkunla. Allah hakikaten hemen hepsini küzütüp durguçudur. Xotin kişi perdelenmesi boladigan urug' chiqqanlar to'g'risida. Büyük ve yüksek Allah ayollarni yat erlar oldida perdelenishga buyurish bilan birga perdelenish vojib emas erlardan ana shu urug' chiqqanlarni bayon qildi. Ularni Alloh taolo Sur Nur'dimi ayrim bayon qilib mundaq degan edi. Tashqi zinnatlardan boshqa zinnatlarini erlaridan, otillaridan, ya qiyin otillardan, ya o'g'illardan, ya erlarining o'g'illaridan, ya o'z qarindoshlaridan, ya qarindoshlarining o'g'illaridan, ya hamshiralarining o'g'illaridan, ya dindosh ayollardan, ya qo'l ostidagi cho'rlardan, ya xotinlarga ehtiyoji yo'q xizmatchilar, ya'ni qari deldush bo'lganlikdan jinsiy shahvati yo'qlardan, ya ayollarning uyatliq joylarini uqmaydigan, ya'ni balog'at yetmagan bolalardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Sur Nur'dagi bu oyatda yuqoridagi oyatdagidan tafsili bayon qilingan. O oyatning tafsiri va u oyatga munosabatli so'zlar yuqorida tafsili bayon qilindi. Shunga uni bu yerda qaysi takrorlamaymiz. İbn Cerir Allah Teala'nın ulağa, yani Peygamber aleyhisselamның ayollarga atılları bilen, oğulları bilen, qarindaşları bilen, qarindaşlarının oğulları bilen, hemşirelerinin oğulları bilen, mümin ayollar bilen, kul çöğürleri ve kul çöğürleri bilen görüşüş hiç günah emas degan ayeti hakkında Abu Davud'ның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Şa'be bilen Ekrime'den atının er qarindishi ve anının er qarindishining bu oyatda tilga ilinmasligidagi sabab nima deb so'radim. Her biri çünkü o ikkisi jiyan qizini o'g'illariga sifatlab berdi. Şuna atının er qarindishi ve anının er qarindishi özlerinin oldida jiyan qizining lechkini elib etishni yoqtirmaydi deb javob berdi. Mu'min ayollar bilan, ya'ni u ayolning mu'min ayollardan perdelenmesligi ko'z tutildi. Cho'rilar bilan, ya'ni ularning xizmatchilari, qullari ko'z tutildi. Said ibn Musayyab bu oyatdan faqat ayol xizmatchilarlar ko'z tutildi dedi. Onu İbn Abu Hatem rivayet kıldı. Ey Peygamberinin ayolları, Allah'tan korkunla. Allah hakikaten hemen esini küzütüp durgucudur. Yani Allah'tan yalğız ve aşkar turgan vaktinlarda okşaş korkunla. Allah hemen esini körüp durgucudur. Hiç nerse onun mahfi kalmaydı. Küzütüp durgucu Allah'ını eslep turunla. Allah hakikaten Peygamberge rahmet yollaydı. Yani Peygamber aleyhisselam'a rahmet kılıdı. Şe'nini ulug' qildi, darajasini ustun qildi. Farishtalarmu haqiqatan payg'ambarga mag'firat talab qildi.
Ey müminler, sizler peygamberge durut eytinglar ve amanlık dilanglar. Çünkü Resulullah'ın sizlerning üstünlardaki hakkı çoğundur. O sizlerni gumrohlikdan hidayetga, zulmetdan yo'riqlikka chiqarg'uchidir. Payg'ambar alayhisalomga durud aytishga buyurish to'g'risida İmam Buxoriy Abu Aliyaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalomga durud aytish Alloh taolo tarafidan bo'lsa, Allohning payg'ambar alayhisalomni farishtalarga maqtishini ko'rsatdi. Farishtalar tarafidan bo'lsa, onunğa dua qilishni ko'rsatdi. Ibn Abbas mundaq deydi. Farishtalar onunğa dua qiladi va uni tabriklaydi. İmam Buxoriy bu hadisni Abu Aliya va Ibn Abbasdan mushundaq rivoyat qilgan. İmam Tirmizi mundaq dedi. Sufyan Savri va bir qancha ilmli kishilardan mundaq rivoyat qilindi. Rabbi tarafidan bo'lsa rahmatni ko'rsatdi. Farishtalar tarafidan bo'lsa mag'firat talab qilishni ko'rsatdi. Payg'ambar alayhisalomga durud aytishga buyurish va uningga qandoq durud aytish haqida uningdan nurg'un mutawatir hadislar rivoyat qilindi. Alloh xolisa biz u hadislardan munosib kelganlarini bayon qilamiz. Alloh taolo bizga madadkordir. İmam Buxoriy bu oyatning tafsirida Ka'b ibn Ajraning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalomga ey Allohning payg'ambari, biz sana amonlik tilashni haqiqatan bildik. Durudni qandoq aytamiz deyildi. Payg'ambar alayhisalom ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga rahmat yo'llig'iningdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga rahmat yo'llig'in. Sen haqiqatan madhilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan. Ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga barakat ato qilganingdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga barakat ato qilgin. Sen haqiqatan madhilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan dengla dedi. İmam Ahmad ibn Abu Laylaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Menga Ka'b ibn Ajra uchrab qilib mundaq dedi. Sana bir narsa sovg'a qilaymi? Payg'ambar alayhisalom bizning yenimizga chiqqan edi. Biz uningga ey Allohning payg'ambari, biz sana qandoq amonlik tilashni haqiqatan bildik yoki tonib yetdik. Endi durudni qandoq aytamiz dedik. U ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga rahmat yo'llig'iningdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga rahmat yo'llig'in. Sen haqiqatan madhilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan. Ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga barakat ato qilganingdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga barakat ato qilgin. Sen haqiqatan madhilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan dengla dedi. İmam Buxoriy Abu Sa'id Xudri radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ey Allohning payg'ambari, bu sana amonlik tilashdir. Sen qandoq durud aytamiz dedik. U ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga rahmat yo'llig'iningdek bendang va payg'ambaring Muhammadga rahmat yo'llig'in. İbrahimga barakat ato qilganingdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga barakat ato qilgandanglar dedi. Abu Salih Laysidan bu durudning oxirini mundaq rivoyat qildi. İbrahimning oilasidagilarga barakat ato qilganingdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga barakat ato qilgin. İmam Buxoriy yana Yazid ibn Hadning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey Alloh, İbrahimga rahmat yo'llig'iningdek Muhammadga va uning oilasidagilarga rahmat yo'llig'in. İbrahimga va İbrahimning oilasidagilarga barakat ato qilganingdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga barakat ato qilgin. Bu hadisni Nasa'i va Ibn Majah rivoyat qilgan. İmam Ahmad Abu Humayda Sa'idning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sahobalar ey Allohning payg'ambari, sana qandoq durud aytamiz dedi. Payg'ambar alayhisalom ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga rahmat yo'llig'iningdek Muhammadga, uning ayollariga va farzandlariga rahmat yo'llig'in.
İbrahimning oilasidagilarga barkat ato qilganingdek Muhammadga, uning ayollariga va farzandlariga barkat ato qilgin. Sen haqiqatan madhilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan denglar dedi. İmam Muslim Abu Mas'ud Ansarining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Said ibn Ubadaning so'rinda edik. Payg'ambar alayhisalom yonimizga keldi. Uningga Bashir ibn Said: "Ey Allohning payg'ambari, Allah bizni sana durud aytishga amr qildi. Sen qanday durud aytamiz?" dedi. Payg'ambar alayhisalom bir mahal jim turib qoldi. Biz Bashir uningdan bu masalani so'ramagan bo'lsa bo'pti-ekan deb o'ylab ketdik. Ondan Payg'ambar alayhisalom: "Ey Allah, İbrahimning oilasidagilarga rahmat yo'llaganingdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga rahmat yo'llagin. İbrahimning oilasidagilarga ahli jahon ichida barakat ato qilganingdek Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga barakat ato qilgin. Sen haqiqatan madhilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan denglar. Amonlik tilash bo'lsa, sizlar bilgininglardek bo'ladi" dedi. Bu hadisni Abu Davud, Tirmizi, Nasai va Ibn Jarir qatorliqlar rivoyat qildi. Duodan ilgari payg'ambarga durud etish to'g'risida İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Huzayma va Ibn Hibban qatorliqlar Fazala ibn Ubayd radiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalom bir odamning namozida Allah Ta'ala'ni ulug'lamasdan, payg'ambarga durud etmasdan duo qilayotganligini anglab qoldi. Payg'ambar alayhisalom bu aldirab ketdi dedi. Ondan uni chaqirib, uningga yoki uningdan boshqa biriga: "Agar sizlarning biringlar namoz o'qisa, g'olib va buyuk Allohni ulug'lash, uningga sana o'qish bilan boshlasin. Ondan payg'ambarga durud etsin. Ondan keyin xolig'ini bilan duo qilsin" dedi. Payg'ambar alayhisalom o durud etishning fazilati to'g'risida İmam Tirmizi Ubay ibn Ka'bning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kechining 3dan 2 chiqib ketgan chaqda payg'ambar alayhisalom o'rnidan turib mundaq deydi: "Ey insonlar, Allohni yod etinglar. Alloh taoloni yod etinglar. Jahonni zilzilaga soladigan birinchi qitimliq sur chilindi. Uning orqadanla ikkinchi qitimliq sur chilindi. Ölüm özünün dehşetini elib kelidi. Ölüm özünün dehşetini elib kelidi." Ubay mundaq deydi: "Men, ey Allohning payg'ambari, men sana haqiqatan ko'p durud aytaman. Durudning qanchaligini sana beg'ishlasam bo'ladi?" dedi. U xolig'iningcha, agar uningda ortiq durud aytsang, bu o'zing uchun yaxshidir dedi. Men 3dan 2sini beg'ishlaymi dedim. U xolig'iningcha, agar uningda ortiq durud aytsang, bu o'zing uchun yaxshidir dedi. Men durudimning hammasini sana beg'ishlaymi dedim. Dedi u: "Undaqda Allah Taala sening g'am qayg'ularingga yetarlikdir, gunohingni mag'firat qilguchidir" dedi. İmam Ahmad Abu Talhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhisalom yüzüde xo'shallikning alomatlari ko'ringan holda chiqib keldi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, biz yuzingda haqiqatan xo'shallikning alomatlarini ko'ryapmiz" dedi. U Jibril man kelib: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, g'olib va buyuk Rabbingning sening ummatingdan faqat sana durud aytgan odamga 10 hassa marhamat qilaman. Sening ummatingdan faqat sana amonlik tilagan odamga 10 hassa amonlik beraman degan so'zi seni rozi qilmamdi" dedi. Men albatta rozi qiladi dedim dedi. Bu hadisni İmam Nasai rivoyat qilgan. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammed. İmam Ahmad Abu Talha Ansarining mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kuni atiganda payg'ambar alayhisalom xo'sh, ko'ngil yuzida xo'shallikning alomatlari ko'ringan holda o'rnidan turdi.
sahabiler. Ey Allah'ın peygamberi, bugün hoş, köngül yüzünde hoşallıkның alametleri görüngen halde ornundan turup sen dedi. O, şunda galip ve büyük Rabbim tarafından bana Cibril kelip, senin ümmetinden kim sana durut etsa, Allah Teala onunğa o durutның savabı bilen 10 yaxşılıkını yazıdı. Onundan 10 yamanlıkını öçürdü. Onun derecesini 10 derece yukarı götürdü. Onunğa o durut bilen ten rahmet bilen cevap yandırdı. Dedi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. İmam Müslim, Abu Davud, Tirmizi ve Nesai qatarlıqlar Abu Hurayra radıyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivayet qildi. Kim bana bir durut etsa, Allah Teala onunğa o durutның savabı için 10 hassa rahmet qildi. Subhanallah. İmam Ahmed Hüseyin ibn Ali'den Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivayet qildi. Men bir adamның yenida tilga ilinsam, ondan o bana durut etmese, o bexil adam hesaplandı. Bu hadisini İmam Tirmizi mi rivayet kıldı? İmam Tirmizi Abu Hurayre'den Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivayet kıldı. Men yenide tilga ilingan, ondan o bana durut etmegan adamның burni topuğu milinip kessin. Yani harlık içinde össün. Ramazan iyi kirip, onunğa mağfiret kılınıştan ilgiri Ramazan iyi çıkıp ketken adamның burnu topuğu milinip kessin. Ata-anası köz aldıda yaşınıp kalgan, ondan onu ata-anası cennetke kirgizmegen adamның burnu topuğu milinip kessin. Peygamberge durut eytadigan orunlar toğrusida. Peygamber aleyhisselamga nurgun vaqtlarda durut eytishga buyurilgan. O buyruqning biri namazga azan aytgandan keyin durut eytishdir. Uning dalili İmam Ahmed Abdullah ibn Amr'dan rivayet qilgan hadisdir. Abdullah Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini anglagan. Muazzinning ovozini anglasanglar, o nima desa shuni denglar. Ondan bana durut aytinglar. Kim bana durut aytsa, Allah Teala onun durutning savobi uchun 10 nesli rahmat qiladi. Ondan Allah Teala'dan bana vesile, yani derece so'ranglar. Vesile desini Müslim, Abu Davud, Tirmizi ve Nesai qatarlıqlarmu rivayet qilgan. La ilahe illallah. O buyruqlardan yana biri mescidga kirganda va uningdan chiqqanda durut aytishdir. Uning dalili İmam Ahmed Peygamber aleyhisselamның qizi Fatimadan rivayet qilgan hadisdir. Fatima mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mescid kirsa, o'ziga durut aytadi va amonlik tilaydi. Ondan mundaq deydi. Ey Allah, gunohlarimni mag'firat qilgin. Menga rahmatingning eshiklarini ichib etgin. O mescidden çıkkandımı özüge durut aytadi ve amanlık tilaydi. Ondan mundaq deydi. Ey Allah, günahlarımni mag'firat qilgin. Menga merhametingning eshiklarini ichib etgin. Cenaze namazida Peygamber aleyhisselamga durut aytishmi bu buyruqlarning biridir. Sünnet boyunca cenaze namazının birinci tekbiride Sure Fatiha okuldu. İkinci tekbiride Peygamber aleyhisselamga durut aytildi. Üçüncü tekbiride meyitki dua kılındı. Dördüncü tekbiride ey Allah, onun ecrinden bizni mahrum kılmagın. Onundan keyin bizni fitnege kaldırmagın deyildi. İmam Şafii Ebu Umame İbni Sahl'den Peygamber aleyhisselamның sahabilerinden bir adamның mundaq deganligini rivayet qildi. Sünnet boyunca cenaze namazida imam tekbir aytadi. Ondan birinci tekbirdan keyin Sure Fatihani ichida o'qiydi. Ondan Peygamber aleyhisselamga durut aytadi ve cenazege xolis dua qildi. Qolgan tekbirlarda mazkur narsalardan hech narsani o'qimaydi. Ondan ichida salom berdi. Bu hadisini İmam Nesai rivayet qilgan. O buyruqlardan biri duani Peygamber aleyhisselamga
durud aytish bilan tamomlash mustahapdir. İmam Tirmizi Ömer ibn Xattobning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Dua osmon bilan zaminning oraliqi to'xtab qoladi. Sen payg'ambarga durud aytmaguncha duodan hech narsa osmonga o'rilmaydi. La ilaha illalloh. Allohumma salli ala Muhammad. O buyruqlarning ichidan eng ta'kidlangani qunut duosini o'qishdir. Bu vaqtda İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasai, İbn Majah, İbn Huzayma, İbn Hibban ve Hakim qatorliqlardan Hasan ibn Ali radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalom vitr namozida o'qiydigan duolarni menga o'rgatib qo'ydi. Ey Alloh, sen meni hidayet qilganlarning ichida hidayet qilgan. Sen meni sog'lom qilganlarning ichida sog'lom qilgan. Menga sen egi bo'lganlarning ichida egi bo'lgan. Menga ato qilgan narsalarыңda barakat bergin. Sen hukm qilgan ishning yomonligidan meni saqlagin. Sen haqiqatan hukm chiqarsan. Sana hukm chiqarilmaydi. Şüphesizki sen dost tutgan kişi harlanmaydı. Sen düşman tutgan kişi azizlenmeydi. Rabbimiz sen büyüksen, yükseksen. İmam Nasai bu hadisinin ahırıga Allah Muhammed'e rahmet kıysun degan sözünü koşup artık rivayet kıldı. O buyruqlardan biri cuma günü ve cuma keçisi Peygamber aleyhisselam'a köp durud aytish mustahapdir. İmam Ahmed Avs ibn Taus Saqafi radiyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Eng afzal kuninglar cuma kunidir. Şu günde Adem aleyhisselam yaratildi. O şu günde qabzruh qilindi. Şu günde sur chilindi. Şu günde bütün insanlar ölüdü. O günde bana köp durud aytinglar. Sizlarning aytgan durudinglar bana ko'stildi. Sahabeler, ey Allah'ın peygamberi, sen kabirde hakikaten çirip ketken tutsan, bizning durudimiz sana qandoq ko'stildi dedi. Peygamber aleyhisselam, Allah hakikaten peygamberlerinin tenlerini, tuproqning yeb ketishini, yani tenning chirib to'piq aylanib ketishini harom qildi dedi. Bu hadisni İmam Abu Davud, Nasai ve İbn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu hadisni İbn Huzayma, İbn Hibban, Daraqutni ve Nevevi azkarlarda, yani etigen akşamda aytildigan zikr ve durudlar kitapçılarida sahih hadis deb qabul qildi. Elhamdülillah. Yuqorida Sura Ahzab tafsiridan 56. oyatgacha angladinglar. Oxirini keng qitimliq o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.